Hozirgi bolalarning gapiga hayron qolaman-da. Qizli buzilib ketyapti, qizli buzilib ketyapti. Mezdu prochim qizlarni olib chiqargan dachalar ham buzilib ketyapti uje. Darvoqa chorvoq suv omborida yangi qutqaruvchi paydo bo'lganmish. Gap yo'q. Ey, nima qilasiz? Suniy nafas bermoqchiman. Oyog'im tomir tortishgan gap suniy nafas beradimi? Mani suniy nafasim oyoq tomirlarini ham bo'shashtirib yuboradi. Mani o'rtog'imga yordam kerak, yordam. Tushundim, yorga dam kerak. Ey, pomoch kerak, pomoch. Poga mosh kerak. O'zi nima bo'ldi? Bizni suzib ketyotgandik. Uzoqqa qarab suzib ketib qolmizdi. Kim? Yo'lda chegara bor edi-ku, ko'rmadinglarmi? Ay, shuni ko'rmamizdi. Sizlar chegarani ko'rgansizlar. Sizlarni suniy nafas og'ila kelgan. Kerak emas bizga suniy nafasingiz. Kerak. Kerak emas. Kerak. Kerak emas. O'rtoq qo'yur balki yaxshi bo'lib ketarmi? Tur. Hey, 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 hey. Xizmat haqqimni bermaysizmi? Voy, hech qanaqa ish qilmadingiz-ku? Men shuncha paytda ancha ish qilib qo'yishim mumkin edi. Sizga qiziq tuyulishi mumkin, lekin men mana vizitni kartochkam. Marhamat. Alish, suniy nafas. 24 soat xizmatingizda? Shanba va yakshanba kunlari chegirmalar bor. Okay, anta 60 kirgan otam cho'kotdi, yordam bermasangiz bo'lmaydi. Ukajonim, bu ikkalasini qo'shsam ham 60 chiqmaydi-ku. Voy, undan tashqarida 4 ta qiz cho'kot, 4 ta qiz qutqarganingiz yaxshimi? Bittasini qutqarganingiz yaxshimi? Mingta dil bor, kerakmas. Bitta bo'lsin zo'r. Sozim ko'zidan go'zal. Bugungi konsert hisobidan dastlabki chiqish bilan e'tiboringiz markazda Million jamoasi bo'ldi. Azizlar, barcha-barchangizni yana bir bora xalqlar do'stligi san'at saroyida xush ko'rdik. Umid qilamizki, bugungi oqshom har doim millionni konsertlarda bo'lgani kabi sizga eng pozitiv onlarni ko'tarib, kayfiyatni taqdim eta oladi. Va bu borada million jamoasi yolg'iz emasligiga urg'u berishni istagan bo'lardim. 3 nafar siroli ijodkor allaqachon sahnadan o'z o'rinlarini egallash taraddudini ko'rmoqdilar. Befarq qaramaysiz degan umiddamiz. Odatda Hojiboy Tojiboyev ijodiga murojaat qiladigan ushbu yigitlar bu safar biroz boshqacharoq yo'lni tanlashgan va yangicha janrdagi ijod ham sizni befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. E'tiboringiz markazda. Sezib ulgurganingizdek, gap yo'q triosa. Assalomu alaykum. Bilasizmi, san'atkorlar ham oddiy inson va har xil vaziyatlarga tushib turishadi. Tasavvur qiling, sahnada qo'shiq kuylayotgan paytda kiyim yirtilib ketsa qanday ahvolga tushishini hozir birgalikda tomosha qilamiz. Demak, gap yo'q triosidan kliplar kolleksiyasi. Marhamat. Shabbada tirdim igar tirgakman.
bilaman qayerda holing bor. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Endi menga baribir kim qanaqa maqadi. Jonim qaqay shu qizchaning xallariga. Meni yarim aldakchi, izlarimda poylabchi. Loppa loppa, loppa loppa. Uchun va maxsus million uchun gap yo'q tri bo'lsa edi. Rahmat. Yaxshi kayfiyat ulashni yaxshi ko'radigan, yaxshi biladigan ijodkorlar gap yo'q komandasi vakillariga omad va muvaffaqiyatlar, ijodiy zafarlar tilagan holda barchangizni bayramga taklif etmoqchimiz. Boshqacha aytadigan bo'lsak, yilning eng quvnoq va beg'ubor bayrami yangi yilga xush kelibsiz. Biz har yili yangi yilni intizorlik bilan kutamiz. Birinchidan, aynan shu bayramda hamma yoppasiga dam oladi. Ikkinchidan, aynan yangi yil bayramini biz har yili o'zgacha, boshqalarga mutlaqo o'xshamagan tarzda nishonlashni niyat qilamiz. Lekin stolimizda yana o'sha olivye, yana o'sha mayda mandarin, yana o'sha norim bo'ladi. Millionning bayrami esa boshqalarga mutlaqo o'xshamaydi. Milliondan yangi yil! Man chiqib olman. Ko'pdan beri chiqmayman. Ko'pdan beri zakotim, we are four. Samay udobna odezda, chtoby razorvat tansor. Adasi, men bu yil yangi yilda bo'ri bo'laman. Siz esa har doimgidek qiyoq bo'lasiz. Qiyoqcham. Voy. Nima bekmadiz? Ey, yo'q, xotin o'ynash xolimayman. Man erim shunaqa o'ynash xolamaydigan ayirlardan de. Qani qulochingiz saqvolingchi? Doim shunaqa jonga tegdi, bora qadib quyon bo'rish. Mana bo'ri bo'lyo, qadib bo'ri bo'rasam sen. 5 yildan beri quyon bo'lgan, endi bo'ri bo'lib kelib qoldimmi? Lekinchi, menga mashq qiyonligingiz yomon ham yo'q. Ke, xotin qara, yangi yilga kelamizga atab dasturxon bezadim. Voy, rosta. Ha, 2 kishilik banan, 2 kishilik apelsin, 2 kishilik olive va 1 kishilik qazi. Kimga? Senga, xotin. Yana mangami? A siz ham bunda umringiz davomida bir marta erkak bo'lib qazing, iltimos quyoncham. Xotin.
quyon qaz yemaydi-yu. Yemaydim. Manichi. To'xtang. Norin qani? Xos qilaman xotin. Har doim shunaqa. Xos qilaman xotin, xos qilaman xotin deb quyon rasmini chizib borasiz. Voy, eshitdinglar, shuni qara, yana onang keldimi deyman? Между прочим, mana onam o'tib ketganlarga 15 yil bo'ldi. Sani onangga farqi yo'q, kim uradi? Onang siz yangi yil o'tmaydi o'zi. Assalomu alaykum dada. Kim ekan? Dadam, ey dadam ekan. Assalomu alaykum. Ana, sop. Kelin kirsa ma'lum. Boshqa variantingiz ham bormi? Xo'p degani bo'lsa kerak bu. O'z bu uyda kelindan boshqa hech kimdan so'rash mumkinmi? Assalomu alaykum adajon. Yangiyillaringiz muborak bo'lsin. Va alaykum assalom kelin. Yuridan chiqqan samimiy tilaklar o'zingizga ham yo'ldosh bo'lsin. Dada, dasturxonni qalay bezamman? Bezamizmi? Bu qani. Dasturxonni juda chiroyli bezabsan, quyonjam. Qara, 2 kishilik banan, 2 kishilik salat, hamma narsa 2 kishilik. 2 kishilik. Ko'rim turibdi, meni kutgansizlar. Ha, endi. Faqat qazi 1 kishilik. Sizga dada u. Qo'ylaman. Davlan ham bor, bolam yaxshi, uni kelinga bera qolli. Har holda ot kuchini ot ko'taradi. Tushunmadim. Wow, dadamga baqirmang ikkinchi, tushundingmi? Ho, hozir siz menga baqirdingizmi? Yo'q, xotin. Baqirdingiz-a hozir menga? Yo'q, noto'g'ri tushunib qoldim. Mana birinchi sekin gapirdim. Xotin jon, dadamga ikkinchi baqirmagan. Bu yo'tal bo'lib ketib qoldi. Nima bu, nima bu, nima bu? Eshitilyapti. Eshini och qizi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Mamatqulli qizi. Do'stim Mamatqul. Assalomu alaykum. Mamarayim, yaxshimisan? Tushunsan. Assalomu alaykum. Qariyalar uyiga xush kelibsiz. Endi ilohim niyatingizga yetin, keling bir kun sizlar boring shu yoqqa. Hey, do'stim meni bo'taligimni qayerdan bilding? Endi o'rta, sendan boshqa hech kim liftga kalish yechib chiqmaydi-ku. Yaxshi. O'zing nima qilyapsan bu yerda? Ama yaqinda uylandim. Yosh kuyovman. O'shanga namunali uylanib oldim. Uylandi? Ha. Ey, qo'yli, unaqada bir kampirni ko'raylik. Kampirsiz deb bo'ladi. Bizda kelin, kelin, kelin. Ashi prezidentda. Ha, joningda akang. Ey, kampir sizda bo'ladi, bizda kelin, oladi gapiyamni. Valido. Ola odami sharmanda qilmay. Anchadan beri bunaqa astroloji elektroshokkar bo'lmagandim. Do'stim qo'yligir azgina havas ketidan hasad ham ketyapti. Hey, tabriklayman. Tabriklayman. So'ragan aybi yo'q. Kelin nima ish qilarlar endi? Endi kelin model. Model. Model bo'lganda ham so'nggi modelaganda. Dada, kelinglar bir o'tiringlar. Assalomu alaykum. Qiyon. Bora bu xotin senga gap yo'qda. Bo'lmapti. Ha, qiyon. Eshim? Do'stim, kelin xizmat qilsin. Jonim, dverni men otkirilis qo'ring. O'rta, yuruvni qara, yashaging keladi-ya.
o'ziga tortarman yana yana. Obbo, ho, qaddi-qomati. Sal qomati, layi bosdi, qaddi-qomati. Mayda-mayda qadamlari taktay. Tak-tak, turmushga chiqsang menga. Tak-tak, taka-taka-tak-tak. Chak-chak, chak-chak-tamina. Hali o'ttizda yoshaman, chidi-di jonim mana. Oho, archani zo'ri-yu. Archa, archa, jon archa. Yaproqlaring ninacha. Atrofingda aylanib. Ey! Ajrashib ketganlar qancha? Boya kam nima desilar o'sha? Ha, bo'pti. Boya kam nima desilar o'sha? Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Boya kam nima desilar o'sha? Yana ozgina qo'sh. Boya kam nima desilar? Yesho chuchuch. Boya kam xvatka. Bundan ortig'ini qilasiz. Ada? Bu keliningiz ketardi. Adam pensiyani bosyotibdilar, pensiyani bosyotibdilar deb. Ko'rdim. Ha, pensiyaxon. Endi niyatga yetilgu bo'lam, lekin sal yanishdinda. Bu mani xotinim bo'lam. Bu sizni pensiyangizmi? Ha. Yomon ham nafaqa xor bo'libsiz deyman, Raymaka. Boya kam aytmoqchilarki, 70 ga kirgan bo'lsangiz ham bo'lsin. Men tushunmadim, bu oilada ayol kishi kim? A, bu yoq kishi deyman. Nimaga unda siz homiladorsiz? Boya kam aytmoqchilarki, eson-omon qutulib oling. Seni masga tushunmadim. Husn bo'lmasa. Nega, mana? Qaddi-qomat bo'lmasa. Mana, mana. Yosh bo'lmasa. To'g'ri. Balo bormi? Bo'lmasa. Bo'ya kam aytmoqchilar. Men tushunmayman, deb mana shu ot minib yurgan ayolga tuyani ko'rsa makkillab qoladimi? Basharasini qarang, buni adasi to'g'rimi? Ey kelin, bashar emas, yuz. Mamaray aka, bu yuz emas. Bu yo 200 yo 300. Boya kam aytmoqchilarki. Ey stop, xalq tushundi. Bolam, xalq tushundi, men tushunmadim. Xaliya yosh bolasiz deyman, Mamaray aka. Qani, keling. Men kelinglar, kelinglar mana. Jonim, mana. Mesta televashi reklama. Reklamani bemalol qo'yaverasiz. Ey, chipro. Do'stim, bir minutga, bir daqiqaga. Nima gap? Shu odam xijolat bo'yapti. Mana kimdir kelinni buni archa deyapti, kimdir tuya deyapti. Endi nima deb chaqirasiz, endi xijolatda odam ismini bilaylik endi. Endi kimlardir erkalab Rayxon deydi. Ana. Ayana kimlardir Oyxon deydi. Aha. Siz nima deb chaqirasiz? Biz ota-onasini qo'ygan ismi borki, shu bilan chaqiramiz. Asalxoni. Endi, yani tenasan so'rayman endi. Erkalab nima deb chaqirasiz ko'ring. Qo'y. Endi mezdu saboy ikkita cholni o'rtasida endi. Men uni erkalab milashka deyman. O'shanda u sizni erkalab pirashka deganda. Mamaraym aka? A, bo'lam. Bu asal xoniy bilan qanaqa tanishgansizlar? A, bu yoq kishi bilan oldin Instagramda rosa likelashdik. Keyin tanishdik. Obbo! Atak, biz ham adasi bilan cho'tki tanishganmiz adasi. Bitta ko'rsatib bering. Voy, xotin shuncha odam oldi. A, mayli endi, bitta ko'rsatib bering. Voy, shuncha odam oldi. Ko'rsatib berasan hozir.
ko'rsatsang erkak emassan. Endi dada qadim kam surib tupikka tuqurmayman-a? O'zing tupik bola bo'lganda tupikka tuquraman-da. Baqirmayman menga. Nima? Sen shoshmay tur. Oye, o'tgan yetmagan deb o'tdi-da, kiydirasan bora. Bo'ldi, yana inqillashni boshladingizmi? Oila ishiga aralashmasa. Voy, chiqmadim. O'lim, sen gapirma, kelimsan, eshitmadimi hozir? Birinchidan chiqmadim, o'zimga xo'ja emasman. Ikkinchidan chiqmadim, bor tushasan, siramasini aytib qo'ying. Dada, nima dedi ko'lim, hech qaysi gapini eshitmadim, qara ya. Xullas, yangi yil bilan tabriklar kelsin sizga. Sazırmasın. E buldu da hem de. Sen et koy yengiler mi? Aman gel. Maşa dizlerin için tamı ketip koyun. Mamla kastan bize top verseniz o zargı kip kalardılar. Lekir çekilin şarlakı bu sen ağzı doğru kapırdı. Man, sal aqlidim, man hozir. Ya, sal aqlli dedim. Sal kallali demadingizmi? Sal hikmatli dedim. Sal yaxshimi? Sal qilla sal aqlidimi deylami? Ana, ana, ana. Yo. Ey jipriq. Bari eshikka qara. O, qor bobo kelyapti. O, qor bobo. O, Milisa bilan kelyapti. Ya, assalomu alaykum, komandir. Yaxshi yuribsizmi, charchamasdan? Tushunmadim. Qor bobo oldim, qor qizdan yurardi, hozir Meliza bilan yuribdi. Shu ichingizlarda kimdir buni qor qizini olib qo'yibdi? Abi, otam. Men uyalmaysizmi qor qizini olib qo'yishga? Bolam, bu tuhmat qo'yibdi. Men joyda shitir mahrini berdim. Nech pul berdingiz? 300 berdim. Etdimi bu aniq yuz emasdi. Xotiraman, hozir. Soqol qo'yganmisiz? Yoshingiz nechida? 70 da, qarichilik. 18 da, tirikchilik. Ha, mayli, bugun bayram. O'zingizlar kelishib olasizlar. Ha, baraka top bo'lam, baraka top. Kelishib olinglar o'zingizlar. Nimani kelishib olasiz? Xalqqa bering dedim-ku. Hey, qo'y qo'rbob, men o'zim xalqqa beraman, baxti. Yomon kirpiklar qo'rbob olgansan. Qanga qara. Kepsa, podarka yo'qmi? O'zi bitta podarkam qolgan, mayli sizga tashlab ketaman shuni. Ber. Xo'p, kim bor ekan? Ota. Ota? Ha. Ha, so'raga yo'qmi-ola? Hayolda qolib ketdim men. Sizga sovg'ani zo'ri bor mana. Voy, ajoyibi. Zarbob ton mana. Zarbob ton. Mana yozuvlari ham bor. 60 yoshing muborak. Bolam, men 70 da, men 70 shuni ber. Ye, ota nima qilasiz? O'zi shaharda 70 ko'payib ketdi-yu. Ekan bo'lmadi bu sovg'ing, bolam. A nima qiling? Boshqa sovg'am yo'q-da. Menda bor. Ota siz uchun alohida sovg'am bor. Yashavor bolam. Marhamat. Qiyorroq bo'lib bo'lsin. Men shuncha yil aziyat chekdim.
Bo'ldi, tashadim, chekmayman. Men 2018-yilda juda ham ko'p narsalarni qildim. 2019-yilda yangi narsalar qilmoqchiman. Yangi yil muborak bo'lsin!